Assalomu alaykum do'stlar. Yevropa ittifoqi liderlar sammitida Ukrainaga nomzod davlat maqomini berish qarori chiqdi. Ya'ni Ukrainaning Yevropa ittifoqiga to'laqonli a'zo bo'lish borasidagi eng muhim qarori qabul qilindi. Bugun ushbu o'sish haqida, ham Ukraina va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi munosabatlar tarixi, hamda uning mumkin bo'lgan oqibatlari haqida gaplashamiz. Agar Ukraina Yevropa ittifoqiga to'laqonli a'zo bo'lsa nima bo'ladi? Rossiya shu bahona bilan Ukraina urushini kuchaytiradimi? Yoki bu qaror tufayli Rossiya-Ukraina urushi haqiqatan ham Yevropaga tarqaladimi? Ukrainaning Yevropa ittifoqiga nomzodlik jarayoni boshlangani haqidagi xabar tarqalgach, odamlar odatdagidek so'nggi voqealar haqida o'ylashdi. Ya'ni hamma Rossiya ishg'oli tufayli Ukraina-Yevropa munosabatlari boshlandi deb o'yladi. Ammo masala aslida unda emas. Ukrainaning Yevropa ittifoqiga qo'shilish orzusi ancha uzoqqa borib taqaladi. Sovet Sotsialistik Respublikasi ittifoqi parchalanganidan so'ng, Ukraina Yevropa ittifoqi bilan munosabatlarini faollashtira boshladi. 1991-yilda Yevropa ittifoqi mamlakatlari tashqi ishlar vazirlari Yevropa ittifoqi Ukraina deklaratsiyasini qabul qildilar. Xuddi shu yili Yevropa ittifoqi Ukrainada demokratiyani rivojlantirish uchun moliyaviy yordam dasturini ishga tushirdi. Ya'ni Ukraina Sovet ittifoqidan mustaqillikka erishgan paytdanoq zotan yo'nalishini Yevropaga qaratmoqchi edi. Ammo asosiy poydevor 1994-yilda qo'yildi. Yevropa ittifoqi va Ukraina 1994-yilda siyosiy, iqtisodiy va madaniy sohalarda sheriklik va hamkorlik shartnomasini imzoladi. Ukraina sobiq ittifoq davlatlari orasida ushbu hujjatni imzolagan birinchi davlat bo'ldi va bu shartnoma 1998-yilda kuchga kirdi. 2009-yilda esa munosabatlar sezilarli darajada yaxshilandi. Ukraina Yevropa ittifoqidan ayniqsa erkin savdo hududlarini yaratish va erkin viza rejimini joriy etishni xohladi. Yevropa ittifoqi ham Ukrainadan demokratiyani rivojlantirishni talab qildi. Ukrainaning sobiq prezidenti Yanukovich Yevropa ittifoqi bilan integratsiyaga ahamiyat berdi. Albatta, u Rossiya qo'mondonligi ostidagi rahbar edi. Shunga qaramay, siyosat ishlab chiqishga harakat qilardi. 2011-yilda Wall Street jurnalida maqola chop ettirdi. Bu maqolasida u Yevropa davlatlarini Ukrainani to'laqonli a'zo sifatida qabul qilishga chaqirdi. Ya'ni Rossiyaning g'azabini qo'zg'atish hisobiga yuzini g'arbga qaratdi. Va bu davrda Rossiya ham o'z hamlasini amalga oshirdi. Ukrainaning Rossiya, Qozog'iston va Belarus tomonidan tashkil etilgan Yevroosiyo bojxona ittifoqiga qo'shilishini istashdi. Albatta, o'sha paytda Ukraina bunday ittifoqqa sovuqqonlik bilan qarar edi. Chunki bu Yevropa ittifoqi bilan erkin savdo kelishuvi ehtimolini yo'q qiladi deb o'ylagan edilar. Shuning uchun Ukraina Yevroosiyo bojxona ittifoqidan uzoq turdi va Yevropa ittifoqi bilan erkin savdo hududini tashkil etishni o'z ichiga olgan hamkorlik shartnomasini imzoladi. Ammo bu holat Rossiyaga yoqmadi. Rossiya Ukraina va Yevropa ittifoqining yaqinlashishiga qarshi ekanini bir necha bor ta'kidladi va Ukrainaga bosimni kuchaytira boshladi. 2013-yil mart oyida Ukraina prezidenti Yanukovich Putin bilan uchrashdi. Bu uchrashuvdan so'ng Ukraina prezidenti Yevroosiyo bojxona ittifoqiga qo'shilish signallarini bera boshladi. Bu safar Yevropa ittifoqi bu holatga munosabat bildirdi. 2013-yil sentyabrida Ukraina hukumati Yevropa ittifoqi hamkorlik kelishuvi loyihasini bir ovozdan ma'qulladi. Shartnoma 2013-yilning noyabrida imzolanishiga tayyorlandi. Ammo o'sha oyda Ukrainada jiddiy harakat boshlandi. Davlat rahbari Viktor Yanukovichga ishbilarmon olami nomidan yozilgan maktub yuborildi. Ushbu maktubda Ukraina sanoati kuchli va raqobatbardosh tuzilmaga ega emasligi tushuntirildi. Shuning uchun Yevropa ittifoqi bilan hamkorlik shartnomasini kechiktirish talab qilindi. Ertasi kuni Yanukovich bu xavotirlarni haqli deb bilganini bildirdi va Ukraina sanoatini Yevropa standartlariga modernizatsiya qilishga mablag'lari yo'qligini aytdi. Ushbu burilishdan so'ng Yevropa ittifoqi tashqi ishlar vazirlari Ukraina bilan hamkorlik shartnomasi bo'yicha yakuniy qaror qabul qilishmadi. Shundan so'ng Ukraina hukumati Yevropa ittifoqi bilan hamkorlik jarayonini to'xtatuvchi qarorni imzoladi. Albatta, bu qarorning asosida Rossiya bilan yuzaga kelishi mumkin bo'lgan salbiy holatlar mavjud edi. Ammo bu qaror kutilmagan hodisalarni qo'zg'atdi.
Biz bilgen mashhur Ukraina inqirozi boshlandi. Xalq maydonlarga to'kildi. Voqealar butunlay nazoratdan chiqdi va sodir bo'lgan voqealar oxirida Yanukovich ag'darildi. U mamlakatdan qochib, Rossiyadan panoh topdi. Keyin Rossiya Qrimni bir tomonlama anneksiya qilib oldi va mamlakat sharqida mojarolar boshlandi. Ukraina shuncha ko'p yo'qotishlarga uchragan bo'lsa-da, Yevropa ittifoqi tarafdorlari g'alaba qozondi va hokimiyat tepasiga keldi. Petro Poroshenko davlat rahbari etib saylandi va Yevropa ittifoqi jarayoni kechiktirmasdan qayta boshlatildi. Muvaqqat hukumat hamkorlik shartnomasining siyosiy qismlarini imzoladi. Undan keyin darhol Bryusselda kelishuvning iqtisodiy qismi imzolandi. Yevropa ittifoqi va Ukraina o'rtasida erkin savdo hududini tashkil etishga qaror qilindi. 2014-yil sentyabrida esa Ukraina parlamenti va Yevroparlament bitimni tasdiqlandi. Rossiya har fursatda bu o'zgarishlarga qarshi munosabatini ko'rsatdi. Buni Rossiyaga qarshi ishlanma deb talqin qilishdi. Ikkala tomonni ham kelishuv xavfi haqida ogohlantirishdi. Shu bois kelishuvni amalga oshirish 2016-yilning 1-yanvariga qoldirildi. Rossiya, Ukraina va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi kelishuvni amalga oshirish bo'yicha muzokaralar o'tkazishga qaror qilindi. Albatta, bu muzokaralar hech qanday natija bermadi. 18 oy davomida 22 yig'ilish o'tkazildi, ammo natija bo'lmadi. Shundan so'ng 2016-yil 1-yanvarda Ukraina Yevropa ittifoqining erkin savdo hududi to'g'risidagi bitimi kuchga kirdi. Albatta, bu Ukrainaning Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lishi uchun eng muhim qadam edi. Ukraina 10 yil ichida iqtisodiy jihatdan Yevropa ittifoqiga to'liq moslashishi ko'zda tutilgan edi. Shundan so'ng Rossiya Ukrainaga qarshi sanksiyalar qo'llashga qaror qilganini e'lon qildi. Ammo Ukraina to'xtamadi. Eng muhim voqealardan biri 2017-yilda sodir bo'ldi. Yevropa ittifoqi Ukrainani Schengenga kiritdi. Endi Ukraina fuqarolari Yevropa ittifoqiga 90 kun davomida vizasiz sayohat qilishlari mumkin edi. 2019-yilda amaldagi prezident Zelenskiy hokimiyatga keldi. U ham Yevropa-Ukraina mavzusini davom ettirdi. Bu Rossiyaning 24-fevralda Ukrainaga qarshi boshlangan urushining sabablaridan biri bo'ldi. Rossiya armiyasi Kiyev oldigacha kelganida Ukraina davlat rahbari o'z mamlakatining Yevropa ittifoqiga qo'shilishi haqidagi arizaga imzo chekayotgan edi. Va o'sha imzodan keyin bugungi mavzudagi jarayonga kelindi. Bu masala 23 iyun kuni bo'lib o'tgan Yevropa ittifoqi mamlakatlari yetakchilari sammitida muhokama qilindi. Ukraina va Moldovaga nomzod davlatlar maqomini berishga qaror qilindi va bu qaror Ukrainada jiddiy hayajonga sabab bo'ldi. Albatta, bu hayajonli bo'lsa-da, bu qaror o'zi bilan ma'lum savollarni keltirib chiqarayotgani ham haqiqat. Masalan, Ukraina tezda Yevropa ittifoqiga a'zo bo'la oladimi? Ayni paytda maxsus vaziyat tufayli Ukrainaning a'zoligi tezda yakunlanishi kutilmoqda. Ammo bu jarayon bir necha oy ichida yakunlanadigan jarayon emas. Ehtimol yillar talab qiladi. Ukraina Yevropa ittifoqining barcha qonunlari va qoidalarini qabul qilishi kerak. Hatto bu ham odatda bir necha yil davom etadi. Ushbu jarayonning oxirida barcha a'zolar tomonidan ratifikatsiya qilinishi kerak bo'lgan qo'shilish shartnomasi imzolanadi. So'nggi misollarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, jarayonni ozmi, ko'pmi oldindan aytish mumkin. Bulgariya, Ruminiya va Xorvatiya kabi oxirgi qo'shilgan davlatlar a'zo bo'lishlari uchun 10-12 yil kerak bo'ldi. Yoki Turkiyadan misol keltirishimiz mumkin. Turkiya 1999-yilda nomzod davlat bo'ldi. Keyin turli bahonalar bilan jarayon uzaytirildi va nihoyat to'xtatildi. Yevropa ittifoqi iqtisodiy foyda keltirishi mumkin, ammo bu Turkiyaning mustaqilligi va ruhini yo'qotadigan jarayonning boshlanishi bo'lishi mumkin. Albatta, bu holatni Ukraina uchun ham shunday deb bo'lmaydi, chunki Ukraina har jihatdan ular kabi. Shuning uchun iqtisodiy jihatdan foyda ko'radi. Bu borada Ruminiya va Bulgariya misolini ko'rish mumkin. 15 yil avval Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lgan Ruminiya milliy daromadi 3 barobarga oshdi. Bulgariyaniki esa 2 baravar ko'paydi. Yevropa ittifoqi har 2 davlatga 10 milliard yevro mablag' ajratdi. Bunday mablag'lardan Ukraina ham foydalanishi mumkin. Ayniqsa, qishloq xo'jaligi sohasida juda jiddiy qo'llab-quvvatlanadi. Chunki Ukraina Yevropa ittifoqiga qo'shilsa, yer maydoni bo'yicha Yevropaning eng yirik davlatiga aylanadi. Qishloq xo'jaligi salohiyati allaqachon rivojlangan va uni yanada mustahkamlaydi. Bu Yevropaning don ombori bo'lgan Ukrainaga
qishloq xo'jaligida yanada kuchliroq bo'lishga imkon beradi. Xuddi shunday sanoat ham kuchayadi. Albatta, bularning barchasidan tashqari Rossiyaning reaksiyasini yanada kuchaytiradi. Aslida Putin Ukrainaning NATOga a'zoligiga qarshi, ya'ni u har fursatda Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lishiga qarshi emasligini bildiradi. Ammo bugungi kungacha davom etayotgan jarayonda Ukraina va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi munosabatlardan norozi ekanini bilish qiyin emas. U hozirda NATOga kirishni xavfliroq deb bilgani uchun Yevropa ittifoqiga qarshi emas deb ko'rinmoqda va masalani yuqoriga ko'tarish uchun bu fikriga ham izoh qo'ymoqda. Yevropa bir necha yillardan beri o'z armiyasini qurish va o'z mudofaa kuchlarini yaratish haqida bahslashmoqda. Rossiya esa bu muhokamalarni ilgari surmoqda. Ukrainaning Yevropa ittifoqiga qo'shilishiga qarshi emasman, lekin Yevropa ittifoqi o'sha jarayondan keyin o'zining mudofaa kuchini yaratishga harakat qilsa, men bunga yo'l qo'ymayman demoqda. Ya'ni Yevropa ittifoqiga to'laqonli a'zolik amalga oshsa, Rossiya va Ukraina o'rtasida, hatto Rossiya va G'arb o'rtasida ham yangi inqiroz yuzaga kelishi mumkin. Bunga esa Yevropa jur'at qila oladimi? Bizga qorong'u. Chunki biz bu jarayonda energiya kartasi hali ham stoldagi eng kuchli kartalardan biri ekanligini ko'rdik. Rossiya Ukrainaga bostirib kirishni boshlaganidan beri ko'p badal to'ladi. G'arbning eng kuchli iqtisodiy sanksiyalarga duchor bo'ldi. Ammo jarayon yakunida rubl dollarga nisbatan qimmatlashganiga guvoh bo'ldik. Bu ham bizga yana bir bor energiya kartasi qanday katta kozir ekanligini ko'rsatdi. Shuning uchun Ukrainaning Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lish jarayoni natijalarini oldindan aytib bo'lmaydi. Yevropa Rossiya bilan yangi keskinlikni ko'tara oladimi yoki yo'qmi noma'lum. Zotan ularning dardi hech qachon Ukrainani himoya qilish emas. Bundan keyin ham bunday dardlari bo'lmaydi. Faqat Rossiyaga zarar yetkazish uchun bunday tavakkal qilishni xohlashadimi? Bu ham bahsli mavzu. Inshaalloh vaqt o'tishi bilan ko'ramiz. Allohga omonat bo'ling.